Keyingi savolimiz tengsizliklarni isbotlash B guruh 8-5. X va Y manfiy sonlar bo'lsa, mana bu tengsizlik o'rinli bo'lsa, quyidagilardan qaysi biri har doim o'rinli deb savol berilibdi. Demak, asosiy ma'lumotlar mana bular. Mana bu ifodaga e'tibor qilamiz. Demak, bu tengsizlik ne? İkide tomonini x soniga ko'paytirishimiz mumkin. X bizda manfiy son. Shuning uchun tengsizlik ishorasi o'zgaradi. Demak, natijada quyidagicha bo'ladi. X kvadrat taqsim y katta. Bu tomonda x lar qisqarar ekan y dan bo'ladi. Endi mana bu tengsizlikni ikkita tomonini y ga ko'paytirib yuboramiz. Y ham manfiy son bo'lganligi uchun tengsizlik ishorasi yana o'zgaradi. Demak, bundan keyingi hosil bo'ladigan ifoda x kvadrat kichik y kvadrat bo'ladi. Ve aynen xuddi shu javob A javobda berilgan, fakat o'rnini almashtirgan bilan ma'no o'zgarmaydi, çünkü katta baribir kattaligicha qolyapti. Demek misolimizda javobi A javobi bo'ladi.